Bu yer Taxta bozorning yo'li, Telecenter Somsaymonda. Bu yerda toza do'kon ochildi, ishlab chiqarish, pul topadigan narsalar bor bu yerda. U ishlab chiqarish deganda eng arzon texnikangiz 1 million so'mdan boshlab 140 million odam, 140 million gigant shali xaraslar bor. Shali xaras deysizmi, мороженое apparatlarmi, xamir qiladigan narsalar, uni запчасть lari, сок niki, suvniki, Eronniki, bu narsaga qaranglar. Keyin bunda nelar bor? Pechina pishiradigan, pechkalar, hamma narsa bor. Буханка ni tayyorlaydigan vajam bor. Мороженое apparatni xil-xili bor. Keyin ayron chiqaradigan bunday, ko'pik ayron chiqaradigan. Bu vajda bor. Hammasini ertang YouTube kanal uchun съёмка qilib olamiz. Qiziqadigan odamlarga tashlab qo'yinglar. Necha so'm bilan biza biznes boshlasak bo'ladi deb o'tirgan odamlar bo'lsa, tashlab qo'yinglar. Qaysi texnika sizni biznes ochishingizga qulay? Qaysi texnikani bahosi bilan qiziqib, nerniki olish tartibi, puli, hammasini sizlarga to'liq aytib o'tamiz. Biznes uchun kerakli instrumentlar, apparatlar hammasi shu yerda bor. Bunam нормальный biznes aytib turibdi hozir. Moyibka sezon ijjon chiqarib yaxshi biznes aytib o'tiribdilar. Variant dum ko'p. Shu do'kondan ertaga съёмка qilamiz. Savollarni yozinglar. Ekranda nomerni qo'ydik. Video chiqmay burun qiziqqanlar uchun ekrandagi nomer bor. Telefonlashinglardan baholarni qiziqib ko'rsangizlar bo'ladi. Yozinglar kommentariyada nima savolingiz bo'lsa.